Yer yuzini taqsimlaganda o'zbekka tegmagan yerdan deydilar. Yayrasin deb shu el bog'u chamanda arshdan bir kaft tuproq bergan deydilar. Zuvalasi arshdan qutlug' oshyon bu, O'zbekiston bu. Shu bois tillolar nihon qardi. Bu yerning tuprog'in har misqoli zar, to'rt fasl rizqi ro'z qaynar bag'rida. Odamning jonidan boshqasi unar. Xudo yorlaqagan jannat makon bu, O'zbekiston bu. Boqsam, voqif bo'lgum yana bir sirdan. Haq o'zi yaratib, o'zi suygaydir. Payhon etolmasin deb yovlar yerdan daryo, tog'lar bilan o'rab qo'ygandir. Po'latdan mustahkam qal'a, qo'rg'on bu. O'zbekiston bu. Momo havo yangliq havolarim bor. Beklarga haqiqiy bekalik qilgan, dunyoga otalik aylab ixtiyor, qariyb yer shariga egalik qilgan. Dunyoda yagona sohib qiron bu, O'zbekiston bu. Taqdiri azalning bitik xatida shu oydin qismat bor, bundan ko'ngil to'q. Dunyoning biron bir mamlakatida nomiga bek so'zi qo'shilgan xalq yo'q. Beklik hech bir xalqda yo'q bir unvon bu, O'zbekiston bu. Navoiy shoniga ta'zimda olam. So'z ila o'zbekning dong'i ketganda. Quyosh nuri yetmas ovloqlarga ham, o'zi yetmasa-da so'zi yetgandir. She'riyat mulkida shoh bu, sulton bu, O'zbekiston bu. Porloq yuksalishga bir ikki imkon berdi, his etmadik, qaytarib oldi. Haq o'zi yuborgan ulug' bir inson galdagi imkonni ushlab qololdi. Sohibqiron ruhli jasur sarbon bu, O'zbekiston bu. Pisandmas mashaqqat to'la sinovlar, g'olib xalq hech qachon charchamas, tolmas. Po'shtey yo'llardagi to'siqlar, g'ovlar, haqiqat yo'lini hech kim to'solmas. Katta yo'lga chiqqan katta karvon bu, O'zbekiston bu. Davrlar keladi, yillar keladi. O'shalar dildagi orzular bari dunyoda hali ko'p o'rganiladi. O'zbek davlatchilik tamoyillari, ajdodlar surmagan davri davron bu, O'zbekiston bu. Buyuk manzillarda ko'rganda o'zni, tillarda yangragay sho'x qo'shiq yalla. Va dildan otilgan shu qutlug' so'zni dunyo ham bizga jo'r aytar baralla. Ko'hna jahon ichra yangi jahon bu, O'zbekiston bu.